Alvazlar. Mana endi roshalar. Roshalar. Mana roshalar. Mana roshalar. Mana roshalar. Mana svetli qizil roshalar mana. Roshani qizillari haqiqiy haliginaqa svetli qizillar. Mana roshalar, tozalar, kallalarni ko'rib olinglar. Mana tumshuq tepasida oqpardi ko'rib olinglar. Chil. Chil kalla. Mana. Mana roshalar. Svetli roshalar, qizil bardovi. Mana tovlanadi bular. Pallar toza. Svetli roshalar, tumshuqlar mana ko'k tumshuq, mana ko'zlar ko'rinib turadi mana. Mana moda. Mo rangni qaranglar, mo ranglarni qaranglar, parvozlar, mana ranglar. Ular faqat chil urib